Diqqat tezkor xabar. Dollar borlarga muhim xushxabar tarqaldi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ustiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 7-iyul kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Hurmatli tomoshabinlar, agar siz dollar yig'ayotgan bo'lsangiz yoki dollar olmoqchi bo'lsangiz, ushbu videorolikni ko'rishingiz kerak va like bosib qo'yishni unutmang. Diqqat! O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi 27.73 so'mga ko'tarildi va 1 dollar 10887 so'mni tashkil qildi. Rubl kursi pastlagan. Rossiya rublining kursi 17.04 so'mga pastlab, 1 rubl 168.84 so'mni tashkil qildi deyiladi Markaziy bank xabarida.